ای هر سالکن قلب تجلا، اول مظهر لب جهاندر لیلا. السلام علیکم عزیز و قدرلی کوروشلر، امید قلمان یه بر درس لرن سیزلرنی باشلارینیزده اوغراتیب قویماسک و همه ساق بولسا درسده برگالیکی اوقیب اوتسک. بگون 10 درسی قرار تاپمیز. Nihoyatda shukrki biz 10 darsni tayyorlashga ulgurdik. Xudo xohlasa 100 darsni ham bir kun kelib tayyorlab sizlarning xizmatlaringizga qaror topamiz. Garchand yana bir qatla, valakin men haqiru ish ulug'dur, musallam ushbu ishni qilg'ulug'dur degan Navoiy bobomizning she'rlarini tekrar qilgim keldi sizlar bilan birga. Buni qancha haqiru faqir bo'lmasak ham bu ishimizni davom beramiz. Bugun 10-chi dars sizlar ko'proq gaplashmaymiz, yana o'tamiz kundalik darsimizga. Mana bu yerga yozilgan o'zbek tili 10-chi dars tovush o'zgarishlari. Bismillahirrohmanirrohim deb buni boshlaymiz. Tovush o'zgarishlari o'zbek tilida ba'zi bir tovushlar tushadi, almashadi, o'zgaradi. Ularni biz o'qib o'tamiz. O'zbek umuman turkiy so'zlarning fonologik tuzilishidagi o'ziga xoslik shundaki, so'z boshida ketma-ket ikki undosh bir joyda kelmaydi. Shuningdek so'z oxirida ham sinute, ost, ust kabi, it, yilt, milt kabi, rt, to'rt, turt, qurt kabi qo'sh undoshlardan tashqari boshqa undoshlar yonma-yon kelishi unchalik kuzatilmaydi. Nutq tovushlari talaffuz paytida ba'zi o'zgarishlarga uchraydi. Bulardan asoslarini biz bu yerga list qilib o'tamiz. Tovush almashishi bor o'zbek tilida. Tovush tushishi bor, tovush orttirilishi bor, izofa bo'ladi, tovush moyillashuvida assimilatsion, dissimilatsion, metateza, singarmonizm, eliziya. Mana shu 9 asos borki, o'zi tovush o'zgarishlari. Bularni o'zi qilib o'tamiz tez-tez bilan. Tovush almashishi qanday almashadi? Masalan, o'nlilar son, sana. Son, sana. Ong, angla. Va shunoq berilgan bu yerga sayla, saylov, so'ra, so'roq, o'qi, o'quv, sovi, sovoq. Va boshqa o'nlab shunoq so'zlar bor. Undoshlar qandoq almashadi? Kurak edi, kuragi bo'ldi. Ko'p gopga almashdi. Egalikni qo'shmadik. Yutuq edi, yutug'i bo'ldi. Qg'ga bo'ldi. Yo'q edi, yo'g'i. Tok, tokka. Qayta ber, qayta ver. Tovush tushishi qanday holatda tovush tushib qoladi? O'nlilar masalan qayer, qayril. O'nlilar masalan qayir, daraxt shoxasini qayir deydi. Yo'lingdan qayril. Aynan tushib qoldi bu yerga ye. Bir yo. Ulug' ulg'ay. Ulug' ulg'ay. Bir vav tushib qoldi bu yerga. Ikki ikov. Bilar ekan, bilar ekan. Undoshlar qandoq? Men, mening, past, pasay, sust, susay, qayoq, qayoq, qayer. Qayer. Tovush orttirilishi. Qanday bo'ladi? Tovush izofa bo'ladi, orttiriladi. So'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida yuz berishi mumkin. Misol uchun parvoni biz hamisha aytamiz parvoyim. Bir yo o'tiladi egalik qo'shimchasiga. Ketyapti, ketayapti. A qo'shildi. Achi, achchiq. Yemoq, yeyilmoq. Bir yo nima bo'ldi? Birga orttirildi. Mana tovush moyillashuvida talaffuz dunyoda ikkita jarangsiz tovush biri ikkinchisini o'ziga to'liq emas qisman o'xshatib oladi. Misol uchun ko'rgansizlar, maqtov emas, maqtov deydilar. 90 emas, 90 deydilar. Taqsim emas, taqsim deydilar. Maqsad emas, maqsad deydilar. Va shu kabi. Bundoq tovush moyillashuvi bir-biriga moyillashadi tovushlar. Assimilatsion qator kelgan nutq tovushlarini bir-biriga ta'sir qilishi, o'ziga moslashtirishi. Bular ikki xil bo'ladi. Biri oldinkini, biri keyinkini o'zgartirishiga qarab assimilatsion, progressiv assimilatsion, ki oldingi tovushning keyingi tovushni o'ziga o'xshatishi. Aytdi, aytdi. T deni o'ziga o'xshatdi. Yurak, yurakka. Keyingisi qanday o'xshatadi o'ziga ilgarkini? Regressiv assimilatsion keyingi tovushning oldingi tovushni o'ziga o'xshatishi. Birga oldingi tovush mana dolni o'ziga o'xshatib berdi. Bo'lgan nima bo'ladi? Keyingisi oldingini o'ziga o'xshatadi. Yigitcha, yigitcha. Bu nima bo'ldi? Teni chega o'xshatdi o'ziga. Tuzsiz.
توز سز تو سز برته بته و شو که به بله تاوش نه و زیگه اخشتیب کتیم دیسیملاسیون اکتا اخشش تاوش نه نا اخشش بولیب قولشه یعنی نکدن برعکس اکسین چه بولن اکی خیل پرگرسیف دیسیملاسیون و رگرسیف دیسیملاسیون پرگرسیف که قانده برارته برارته بسه برانته برارته برانته ضرور زرل انتفاق دیمز اتفاق دیمیمز مثلا اتفاق انتفاقلی یخشی نرسه دیدی بازمان نوازیلی اصلا اتفاق نه نمه قلده انتفاق بولده یکتا اوخشش تاوش باشقه رقم بولیب کتی مکمل تی نون بولیب کتی متاتیزه تلپوزده اونداش تاوشلارنی اورن المشنه به تلپوزده اونداش تاوشلارنی اورن المشنه به در توپراق ده اصلا ده بزنما دیمز توپراق دیمز ایلنماق اینلماق احوال او حال دریا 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 بندای سوزلانش نتاد کن کب و اینگزگم شاید برسه و زینگزم شنا به من پاید شاشب خورش اینگز ممکن سینگرمانیزم بو هم ترکی تلرده اونلی تاوش تاسمی ترکی تلرده اونلی تاوش لرنی ماستلشوه اوهنگ داشتلگی اویغون لگی دیمکتر بو حادثه فقط ترکی تلرده اوش رایده بونگه کورا سوزلرنی oldingi bo'g'inida qanday o'nlik kelsa keyingi bo'g'inida ham shunday o'nlik kelishi kerak burun masalan burun quruq uzun uchqun hozirgi o'zbek adab tilida singarmonizm qonuniyati buzilgan masalan bala demaymiz bola deymiz birinchi o'nli orqa qator bo'lsa ikkinchi o'nli old qator bola bitta orqa qator bitta old qator degan aslida bala bo'lishi kerak agar tovush uyg'unligi bo'lsa یا بالا بولیشتی که لگل گرگه اگر ویگون لطر بال ماشو بسک من شو که به الیزیه نمی رکم اونلی تاوش بلند تو گاوشو و اونلی تاوش بلند باشننو چی اکی سوزنی خوشلیشی نتیجه است اونلی تاوشدن برنین تشب خالشه برتا اونلی تاوش بلند باشننو اتکن سوزدن یه نبر سوزده اگر اونلی تاوش بلند توگگن بلسه باشننگن بلند توگگن ده خوشسک برتا اصلا تشب خالش یازه آلده یازه آلده yozmoq mana o'nli tovush bilan tugadi oladi nimadi o'nli tovush bilan boshlangan yoza oladi bu nima bo'ldi buni tushirib tayladik borar ekan borarkan e rar a bor edi burga ekanda nima bo'ldi eni mukammal tushirib tashladi bu yerga xo'p azizlar umid qilaman boshlaringiz og'rib qolgan bo'lmasa gaplarni ham tushungan bo'lsangiz darsni yaxshi bilgan bo'lsangiz yana bir darsda o'qib yetdik Görüşkünce hayır, sağ olun.